Odamlar qancha baxtlimiz, qaranglar. 96 ga kirgan akasini 86 ga kirgan ukasi ko'rgani keldi. Ko'rgani keldi amakilarim. Qolyapsiz. Dadajonimda inilari baxtiga sog' bo'lsinlar. Mana ikki o'tiring, tog'a. Qani aka, duo qilingchi. Duolarimizni, kattalarimizni rahmat qilsin. Amin. Mana shu xonadonlarda yurgan hamma kelganlar, mana shu farzandlarimizni, jiyanlarimizni, farzandlarimizni Amin. Amin. mana shunday yaxshi Amin. Amin. yaxshi kunlarga ko'rishaylik. Amin. Doim salomat bo'linglar, baxtli bo'linglar. Mana shu rahmatli. Salomat bo'linglar. Qaranglar baxtliligimizni, 96 ga kirgan amakimni ukasi 86 ga kirgan amakim ko'rgani keldi. Biz qanday baxtlimiz. Ilohim, hammaga shunday kunlar nasib qilsin. Mana katta qizlari, mana opam. Opam. Anarbonni ham aytib qo'ying. Qaynonalari 105 yoshda vafot etdi. 90, 98. Ana. 101 Bir yosh. asr, bir asr, bir yil. Bir.